uy qachon uy bo'ladi bilasizlarmi? Qulay bo'lsa, vaqt o'tkazishga oson bo'lsa, shinam bo'lsa. Shunaqa bir xonali uylardan bittasi Zikr 009. Ketdik. Bugungi testimiz orqali mashinani tashqi ko'rinishi, ichki ko'rinishi, qulayliklari va detallariga e'tibor berib o'tamiz. Birinchi bo'lim mashinani oldi qismidan boshlaydigan bo'lsak, hozir mashinalarda trendga chiqqan to'rtburchak shaklda dizaynlar shunaqa shaklda ishlab chiqarilyapti-yu, bundan xuddi shunaqa elementlardan ishlab chiqarilgan, ishlatilgan demoqchiman. Mana kunduzgi yoritgich chiroqlarchi Swarovski toshlarni ishlatganga o'xshab yaltirlaydi oldiga kelganingizda. Bu bir vaqtda o'zida ham burilish chiroqlari bo'lishi mumkin yoki kunduzgi yoritgich chiroqlari bo'lishi mumkin. Endi mashinani radiator panjarasiga keladigan bo'lsak, bu yerda inglizchalar fountain of lights degan, ya'niki fontan yorug'liklarimi shunga o'xshagan so'z ishlatishgan. Mashinani yoqqaningizda, o'chirganingizda, kech payt harakatlanganingizda bu yerdagi radiator panjarasi yonadi. Buni ham jilvador bo'lib yonadi. Yonib o'chgandan xuddi fontandan suv otilayotgandek bo'lib, aniq shivirlab, juda ham chiroyli ko'zga tashlanib turadi. Mashinani chiroqlariga keladigan bo'lsak, uzoqni, yaqinni yoritish chiroqlari pastda joylashgan. Endi aytishingiz mumkin, bizni sharoitlarda chang bo'lish, loy bo'lish mumkin deb aytishlar mumkin, lekin bu Xitoy uchun ishlab chiqarilgan mashina hisoblanadi. Xitoyda bilib olinglar, qish paytida, qor paytida ham kommunalniy, ya'ni ko'chalar tozalaydiganlar 100% ishlaydi. Top-toza bo'ladi, shuning uchun unaqa qo'yilmagan, ya'ni suv sepib turib, bunday tozalab qo'yadigan narsalari yo'q demoqchiman. Yo'llar toza bo'lganligi uchun. Endi mashinani yon tarafiga keladigan bo'lsak, o'shunaqa to'rtburchak stilda anaqalar dizayn qilingan yonlari ham mana birinchi bo'lib bizning ko'zimizga g'ildirak qismi tashlanadi. G'ildiraklarda sport mashinalarida ishlatiladigan shinalar qo'yilgan, ya'ni Pirelli P0 degani bor. 19 radiusli balonimiz. Diskalari ham juda ham bejirim ishlangan. Zikr nomi o'rtada. To'xtatish sistemasi orqada ham oldida ham disklik, ya'ni teshik qilingan, yaxshi to'xtatish uchun. Mashinani oldida ham orqada ham pneuma podveskalari joylashgan. Mashinani yurganingizda suzib yuradi. Korabl anaqa kemada yurganingizdek bunaqa bo'lib juda ham zo'r yuradi. Bundan tashqari mashinada 140 kilovatlik Zikrni eng zamonaviy batareykalar joylashgan. Mashina 10%dan 80%gacha 30 mingta quvvatlanadi. Bundan tashqari bitta zaryad bilan 822 km yuradi deb berilgan, lekin o'zi aslida yoz paytida 700, qish paytlarida 550-600 km harakatlana oladi. Xo'p, bu yerda mashinani xavfsizlik tizimlaridan kameralar joylashgan. Butun mashinada 360 gradusli kamerasi bor. Zo'r ishlaydi. Harakatlanganingizda yo'lingizdagi hamma nima bo'layotganligini bildirib turadi. Ya'ni bundan tashqari 25 ta radar, kamera, anaqa parktroniklar joylashgan mashinada juda ham qulay, anaqa katta bo'lishiga qaramasdan mashina juda ham qulay. Ya'ni tepada ana yo'l chiziqlarini ushlash, videoga olish, kuzatuv kameralari hammasi oldida joylashgan. Endi mashinada kalitsiz kirish tizimi bor. Bundan tashqari mashina yumshoq yopilish sistemasi ham bor. Mana sizlarga ko'rsataman. Keyin eshikni shunday qilsangiz, qat yopiladi. Yon eshiklari ochilib yopilishi ham shunaqa. Ovoz bilan ochilib yopiladi. Xuddi xush kelibsiz, o'tiring, mashinaga marhamat degan ovozdek xuddi. Buni bitta o'ziga tortishingiz bilan yana eshik shunday yopiladi. Men bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Mashina o'zi bu kompaniya Zikr kompaniyasiga unaqa ko'p bo'lmadi. Asos solinganiga bilasizlar, Volvo, Geely kompaniyalari bilan hamkorlikda ishlab chiqaradi. Premium klassdagi elektromobillar ishlab chiqaradi. Bu premium klassdagi mini avtobus hisoblanadi. Dunyodagi eng tez mini avtobus. 4,5 sekundda 100 km/soat tezlikka chiqadi. Maksimal tezligi 190 km/soat. Orqa balonlari, endi bu yon tarafda tez quvvatlash sistemasi joylashgan. Bitta bosishingiz bilan ochiladi. Aytib o'tganimdek, shu 10%dan 80%gacha 30 minutda zaryadga anaqa quvvatlana oladi. Buni yopamiz. Endi mashinani orqa qismiga keladigan bo'lsak, orqa qismida hozir modaga aylangan monoqosh joylashgan, monoqoshli orqa faralari, orqa chiroqlari,
bejirim diyoddan foydalangan. Kechki paytda shunaqa chiroyli yoritadi. Burilish chiroqlari ham bejirim qilib ishlangan. Kamerasi bor orqada. Pastga qarab turgani past, ya'ni orqani ham polni oladigan yana bitta kamerasi ham bor, tepada joylashgan. Juda ham zo'r. Yana bitta narsani ta'kidlab o'tmoqchi edim. Mana yonimizda Kia Carnival turibdi. Bilasizlar, bular ikkalasi mikroavtobus hisoblanadi, lekin Kia Carnival bilan solishtirganda bu mashina anaqa shaharda harakatlanish ancha osonroq demoqchiman. Sal kichkinroq bo'lgani bilan ichida joy keng, anaqa qulayroq qilib ishlatilgan deb degan xulosaga keldim o'zim. Bu aytib o'tganimdek, men o'zi Andijondanman. Bitta shahardan bitta zaryadka bilan bemalol Toshkentga borib kelib, Andijonga borib bora olamiz, qaytib kela olmaymiz, lekin yetib olamiz. Biz bilamiz, bu mashinani aniq O'zbekiston primadonnasi Yulduz Usmonovaga podarka qilishgan, u vaqti konsertlarga, nimalargadir shu mashinada harakatlanadi. Aytmoqchi bo'lganim, Samarqandlarga bemalol borib, yo'lda ovqatlanib, zaryadkalar qilib borib kelish uchun sharoitlar hozir 100% qilingan. O'zbekistonning butun viloyatlariga ham borib kelsa bo'ladi bu mashinada. Shaharda yurish uchun tinch, qulay bo'lgan eng zo'r minivanlardan bittasi. Endi ish qismiga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda napcharam. Shunda pastga tushadigan bo'lsak, bu yerda ekran joylashgan, sensorli ekran. Mana bunday qilib pastga tushsak, climate controlni boshqarsangiz bo'ladi bu yerdan. Bunday qilib ochib yopish, climate control, mana o'rindiqlari pastga tepaga harakatlantirsangiz bo'ladi. Bundan tashqari pastki qismida ambient yoritish tizimi anaqa mana yoritib turibdi. Qaranglar, juda ham chiroyli qilib ishlangan. Mana Alcantara'ning ichiga joylashtirilgan. Eshikni ochganingizda, yopganingizda ranglari ham o'zgaradi hattoki. Bu yerda mana cho'ntakchasi bor. Pastki qismlari plastik, endi bu yerlari kim ko'zga tashlanadi. Asosiy qismlari hashamatdor qilib ishlatilgan. Bu yerda bundan tashqari mana kiyim ilish uchun joy. Buni ham chiqishini bunaqa ezganingizda chiroyli bo'lib tushyapti. Mana tepa qismida havo chiqish uchun joylar. Mana bu yerda ambient yoritish tizimi joylashgan. Tepada panorama lyuk ochilib ham yopiladi ham. Bundan tashqari mana o'zim o'tiribman orqada. Orqaga o'tirishingiz bilan bitta uruvin tepaga chiqasiz. Xuddi shu mashinaning egasidek o'zingiz his qilishni boshlaysiz. Mashinaning o'rindiqlari Safero brendiga tegishli. Bu brend bilib olinglar, bilmaganlar uchun samolyotlarda biznes klasslar o'rindiqlarini ishlab chiqaradigan firma hisoblanadi. Sizning o'rindig'ingizni boshqarish uchun jamiki boshqaruv tizimasi shu yerda joylashgan. 5 xil uslubda massaj, ya'ni uni 3 xil uruvinda ko'tarib tushirish bor, qattiq yumshoqligini ko'taradigan. Bundan tashqari isitish, sovutish o'rindiqlari, ya'ni o'rindiqlari esda qolish anaqasi ham funksiyasi ham joylashgan. Xo'jayin bitta bo'lmasligi mumkin, ikkita bo'lishi mumkin. Kimisidir yotib olib yurishi mumkin, kimdir mana bemalol o'tirishi mumkin. Bundan tashqari bunday ochiladi, yopiladi. Endi o'ng tarafiga e'tibor beradigan bo'lsak, o'ng tarafda suv qo'yish uchun joylar. Bu yerda mana pastki qismida USB-C joylashgan. Telefon qo'yish uchun ham joy bor. Endi yana bitta narsa, boya samolyot haqida gapirdik. Bu yerda ovqatlanishingiz uchun, sizning kompyuterlaringiz uchun kichkinagina stolcha bor. Sifati juda ham zo'r, temir. Ancha qimirlamayapti, nimjon qilib ishlayapti. Bizlarni Xitoy desa bo'ldi, ujani bitta ushlab olsangiz sinib tushadi deb o'ylashadi, lekin bunaqa emas. Mana sifatli, qulay qilingan. Olamiz, pastga tushirib qo'yamiz. Yopamiz. Bo'ldi. Endi bunda bu mashinaning tizimi ikkita oldida, ikkita o'rtada, ikkita orqada 6 kishi uchun mo'ljallangan. Orqada o'tirish ham juda ham qulay. Hozir mana sizlarga orqaga o'tirib ko'rsatib beraman. Hozir endi 3-chi qator o'rindiqlarga o'tiramiz. Buni amalga oshirishimiz uchun bu yerda bitta anaqa knopkachamiz bor. Bitta bosamiz. Tugmacha demoqchi edim, knopkacha emas, tugmacha. Mana oxiri keladi, yotib oladi. Mana yon tizimi anaqa dizayniga gap yo'q, sizning ham qani.
Bismillah. Üçüncü kadar gene oturdum. Bana indi. Bunu bu yerde hem nuhteçeler, knop keçeler var, tüngmeçeler var demokçiydim. Ahrek gelip oturdum. Hani bana maşinçe bu gende uzunmu kulağı sıkılarken ben. Bundan taşkara orkada mikrofon üçün, keyin yoritish sistemasini boshqarish uchun ikkita tugmacha bor. I bu yerga suv qo'yish uchun orqada mana qo'l tegadigan joylari napichanim ishlatilgan. O'rindiqlari ham napicharim. Juda ham o'tirish uchun qulay. Agar uzoq yo'lga chiqadigan bo'lsa ham orqada o'tirgan odam o'zini qulay his qiladi. Bosh tepasida ham ancha joy bor. Oyna yoriq. Bu yerda ham ambient yoritish tizimi joylashgan. Bundan tashqari telefoningizni quvvatlash uchun USB-C porti ham bor ekan. Telefon qo'yish uchun joy ham bor, cho'ntakchasi ham bor. Bu yerlar ham Alcantara mikrofon qo'yilgan. Mashinada 6 ta mikrofon bor, ya'ni gapirganingizda hamma ovoz ana shofyor oldidagi kolonkalardan unga yaxshiroq eshitish uchun mashinadan turib buyruq beraverasiz deganda ovozni ko'tarib tushirib yubordingiz-ku. O'shunaqa paytda mikrofonlar orqali kuchaytirilib beriladi oldidagi shofyorga ovoz. Bo'ldi endi. Mashinaning ichki qismini gapirishdan oldin, birinchi bo'lib eshik ko'zimizga tashlanadi o'tirishdan oldin. Endi bu mashina minivan, asosiy e'tibor orqada o'tiradigan odamlarga jalb anaqa e'tibor qaratiladi. Bunaqa mashinalarda bilsanglar, bular hamma e'tibor bularda bo'lishi kerak, lekin Zikr 009 da sal boshqacharoq bu yerda haydovchi uchun ham hamma qulayliklar qilib berilgan. Bulardan boshlaydigan bo'lsak, eshik qismida eshik qismini ushlaydigan joylarimiz nappa koja, bu yoqlari alkantara, bu yoqlari plastik, lekin qimmat plastikka o'xshayapti, juda ham bejirim qilib ishlangan. Mana bu yoqlarda havo chiqish sistemasi, mana eshiklarni boshqarish sistemasi ham juda ham chiroyli ishlangan. Bu yoqlari ham mana qo'l tegadigan joylar hammasi nappa koja, bu yoqlari plastik edi. Bu yoqlari plastik. Endi mashinaga o'tirishimizdan oldin haydovchi uchun 12 xil uslubda, ya'ni 12 xil usulda siz mashinani boshqarishingiz mumkin. Bundan tashqari sizda massaj sistemasi ham bor. Mana old o'rindiqlari ham nap kojadan ishlatilgan. Endi mashinaga o'tiramiz. Voy, yana bitta narsa esdan chiqdi. Mashinada 20 ta Yamaha ovoz chiqarish sistemasi ishlatishgan. Mashinada o'tirib ashula eshitganingizda juda ham zo'r eshitiladi. Har xil rejimlar bor, uni o'zgartiradigan bo'lsangiz, konsert, yana boshqa mazza qilib ovoz eshitasiz. Juda ham yuqori darajadagi ovozni chiqarib beradi sizga. Mazza qilib eshitasiz. Obale. Mashinaning ichki qismiga ham yetib keldik. Endi mashinaga birinchi o'tirganingizdan keyin birinchi rul chambaragi ko'ziga tashlanadi. Bu yerda charm nappi yoki nappi charm ishlatilgan, juda ham yumshoq ushlaganingizda. Bundan tashqari rulda isitish sistemasi ham joylashgan. Mana odamni qo'li tegadigan joylari hamma joylariga nappi ko'zi ishlatilgan. Bu yerlari plastikda ham mana bejirimlaridan qilgan, dizayni umuman gap bo'lishi mumkin mana dizayniga. Endi bundan tashqari bu yerda ikkita ekran joylashgan. Uskunalar paneli 10.2 dyumli. Multimedia sistemasi 15.4 dyumlik. Bu yerda mashinani hamma qulayliklari, kerakli narsalari shu ekran ichidan boshqariladi. Buni faqatgina uzatmalar qutisi bu yerda joylashgan. Alohida qilgani ham juda ham zo'r bo'lgan. Buni boshqarish ham qulay. Ya'ni masalan, tormozni bosib turib to'xtatish sistemasini bosib turib D ga qo'yadigan bo'lsak, birinchi navbatda o'rindiqlar siz xohlaganingizdek balandlikda kenglikka chiqib to'xtaydi, ya'ni o'zingiz boshda to'g'irlab olgan uslubga kelib to'xtaydi. Xo'p, bundan tashqari birinchi bo'lib multimedia sistemasi haqida gapiradigan bo'lsak, hozirda shahrimiz uchun eng kerakli bo'layotgan narsalardan bittasi bor. Bu yerda havoni tozalash sistemasi bilan jihozlangan. Bundan tashqari tashqarida havo qanchalik yomonligini ko'rsatib turadi. Mana tashqarida 49 ko'rsatyapti. Salonning ichida 2.5 degan. Salonning ichida ancha havosi toza hozir.
filtrlar ishlab, salon ichidagi havoni tozalab beradi. Bundan tashqari mashinada ko'radigan bo'lsak, bu yerda mana batareyka qismini bosadigan bo'lsak, mashinada qancha batareyka bor va mana qancha batareyka qolganligi, quvvatlash tizimasi joylashgan. Bundan tashqari bitta qiziqarli narsalardan bittasi qaranglar, masalan, o'zi kitobida 516 km yurish kerak, lekin real hayotda sovuq paytda hamma narsani hisobga olib 327 km bosib o'ta oladi deb turibdi. Buni qo'ysa ham bo'lardi, lekin buni aldamagan, ya'ni ikki xil uslubda, ya'ni 327 km 63% zaryad bilan bosib o'tadi. Bundan tashqari mashinada mashinaning orqa o'rindiqlarini boshqarish, mana orqa chap o'rindig'i, orqa o'ng o'rindig'i, ya'ni o'tirgan, orqada o'tirgan odam sizga o'zi buyruq beradi. Endi bu mashinada ko'proq shunaqa buyruq beradigan odamlar harakatlanadi. Shuning uchun o'zingiz masalan massajlarni yoqsangiz bo'ladi. Undan tashqari baland pastligini o'rindiqlar o'zgartirsangiz bo'ladi. Keyingi menyularda ambient yoritish tizimi ham joylashgan. Musiqani qo'yganingizda musiqaga moslashuvchan yoritish tizimlari ham bor. Undan tashqari oynaklari ochib yopish, lyuk panoramalarni hammasini harakatga keltirish, pardalarni ochib yopish ham shu yerdan. Mana undan tashqari mashinani balonlarda qanchalik havo davleniyasi, ya'ni bosimi borligini ko'rsa ham bo'ladi, boshqarsa bo'ladi, ko'rib tursa bo'ladi. Xo'p, bu yerda zikr ed degan joyga kiradigan bo'lsak, mashinani cruise kontroli, adaptiv cruise kontroli, hamma yoritish tizimlarini anaqa xavfsizlik tizimlarini shu yerdan boshqariladi. Bilamiz, zikr mashinalarini YouTube'da ham ko'rgan bo'lsanglar kerak. Bittikda videolarini ko'rdim. Mana shu xavfsizlik tizimi bo'yicha ham ancha yuqori o'rinda turadi zikr mashinasi. Tepadan anaqa beton mishalka, ya'ni beton aralashtiradigan mashinani yiqitgan videolari bor. Ko'rsak bo'ladi. Qo'yib ketaman. Undan tashqari yana bitta avariya videosini ko'rdim. Borib anaqa mashina olib ketadigan urgan o'ng tarafidan. Nimani aytib o'tmoqchiman? Mashina juda ham xavfsiz. Mashinada agar xavfsizlik yostiqlari hamma tarafdan tushadi. Mashinada 720 gradusda xavfsizlik tizimi bor. Ya'ni pastdan ham, tepadan ham, yondan ham, bu yoqdan ham sizni xavfsizligingizni ta'minlaydi. Mashinaning mana shu ustunlari, aylanib turgan ustunlari 13 tonna tepadan tushadigan og'irlikdagi 13 tonnani ushlab bera oladi. Ya'ni tepadan nimadir kelib uriladigan bo'lsa ham mashinaga hech narsa qilmaydi deyarli. Ana bu yerda endi keng narsani gapirib o'tadigan bo'lsak, bu yerda Wi-Fi tizimi, ovoz tizimi, buni ekranlarni oqartirib qoraytiradigan narsalar joylashgan. Bundan tashqari nastroykalar bor. Endi eng pastki qismida klimat joylashgan. Mana klimat qismi xuddi Tesla'larga o'xshab, mana havo chiqadigan oqimlarni qo'lingizda boshqarasiz. Masalan, ko'taradigan bo'lsak, mana chiqib keladi, u qo'lingizda boshqarishni boshlaysiz. Bundan tashqari mashinada orqa o'rindiqlari ham isitish, sovutish, massaj tizimlarini shu yerdan boshqarsa ham bo'ladi. Mana oldi ikkita oldi o'rindiqda isitish, sovutish bor. Uchta bosqichda ko'tarib tushirsangiz bo'ladi. Mana bu yerda faqatgina haydovchining uchun massaj tizimasi bor. Bu o'rindiqda yo'q, orqada ikkitada bor. Xo'p, mana o'rindiqlari shu yerdan, eshiklari ochib yopish, orqa o'rindiqda hamma shart-sharoitlari shu yerga qo'yilgan. Bemalol boshqarib, massajlarni qilib, hamma aytganini mana yerdan boshqarib ketsangiz bo'ladi. Undan tashqari eshikni ochib yopish ham tepada ham bor. Lyukni ochish, eshiklarni ochib yopish tizimasi ham shu yerda ham joylashgan. Endi mashinani mana tepa shu gap o'rnida tepa qismiga keldik. Mashina Alcantara bilan tepa qismi qoplangan, juda ham yumshoq manaqa boylikni ramzini ko'rsatib turadi. Haqiqatan faqatgina orqa o'rindiqdagi odamlar emas, ya'ni haydovchi uchun ham juda ham qulayliklar bor. Manaqa tezlik, yana boshqa narsa, bu yerdagi ruldagi odam ham faqatgina orqa odamdagi
mazza qilib ketmaydi, mashinani boshqarayotgan odam ham mazza qilib ketadi. Qulayliklar bilan, zamonaviy qulayliklar bilan. Shunisi bilan boshqa mashinadan ajralib turadi. Xo'p, markaziy paneli ikkita suv qo'yish uchun joy bor. Bunaqa qattiq, chidamli qilib ishlangan. Bu yerda narsa soladigan joy bor. USB-C, USB-C bilan jihozlangan. Mana tesak uchun joy ham aytib o'tganimdek, nappa charm qoplangan. Qo'lingizni qo'ysangiz yumshoq, mazza qilib ketasiz. Mana endi mashinamizni test drive'ga olib chiqyapmiz. Xavfsizlik kamarlarini taqaman. Hop. Yana bitta qaranglar, yana bitta narsa, hozir orqada Odiljon akam o'tiribdi. Mashina o'zi bilyapti o'tirganini, kamar taqmaganini ham bilyapti. Qaysi stolda, qaysi odam o'tirganligini bilyapti. Orqada o'rindiqda qaysi odam o'tirganligini. I kamar taqmaganligini aytyapti. Kamarini hozir ana Odiljon akam taqdi, uje u qanaqa yo'qoldi. D ga qo'yamiz. Harakatlanishni boshlayman. Bismillahirrohmanirrohim. Kun ancha sovib qoldi, ustimizga kurtkalarimizni kiyib oldik. Rul chambaragini ham isitish tizimini yoqib qo'ydim. Issiqqina bo'lib qoldi, mazza qilib, mana nappi charmlarini ushlab. Rul mana biz bilganimizdek, bunaqa minivenlar orqada VIP odamlari olib yurish uchun mo'ljallangan. Lekin bu shunaqa mo'ljallangan, lekin bu esa oldidagi shoferga ham ancha-muncha qulayliklar yaratilib berilgan bu yerda. Endi mashina 100 dan 0 dan 100 gacha 4.5 sekund degan, hozir bitta bosib ko'ramiz. Haqiqatan o'sha aytilganidek bor, ishonaman, undan ham tez shekilli. Bittada suruv ordi orqaga. Xullas, mashina juda ham zo'r. Hozir palasadan palasaga o'tmoqchi bo'lganimda chiziqdan chiziqqa o'tmoqchi bo'lganimda yo'lda rul itarishni boshladi. Shu tizimini o'chirib qo'ysam ham bo'lar ekan, chunki bizi yo'llar bilasizlar, yarim yo'lga chiziq chizilgan, yarimiga chizilmagan, qiynalasizda. Xullas, bu tizim yonoq bo'ladigan bo'lsa. Xo'sh, mana hozir mana o'lik zonani qaraydigan bo'lsak, ancha yaxshi o'lik zonani ko'rish. Buni teshik qilib qo'ygan, teshik qilib qo'yganligi uchun ancha yaxshi ko'rinadi. Mana mashinani yurishi, o'zini yo'lda his qilishi, mashina minivan bo'lsa qaramasdan, bu mashinani boshqarayotganingizda siz umuman minivan haydayotganga o'xshamaydi, chunki mashina ixcham emas. Mini boshqa mini avtobuslarga qaraganda kichkinaroq, lekin shu bilan birgalikda qulayroq qilib ishlab chiqarilgan. Mana chuqurga tushib ko'rdim. Yo'q. Ya unchalik bilintirmadi. Endi mana sal o'nqir cho'nqir yo'llarga kirib ko'ramiz. O'nqir cho'nqir yo'llarda mashina o'zini qanaqa his qiladi. Kameralarni ko'rdinglar, 3D kameralar bilan ko'rsatib turibdi mana. Hozir mana yana bitta o'nqir cho'nqir joydan o'tdik. Planni o'tyapti. Plan emas, anaqa juda ham xuddi sariyoqni issiq sariyoqni pichoqda kesib olganingizdek qilib, u chuqurlarni o'zining ichiga yutib-yutib ketyapti. Xuddi kema to'lqinlardan, mana katta-katta to'lqinlardan o'tadi-yu, o'shunda qanaqadir to'siqlarga duch kelganda bunday chayqaladi, xuddi o'shunaqa bo'lib ketyapti. Mashinada xavfsizlik tizimlari shu bilan birgalikda shovqinsiz harakatlanyapmiz. Mana bemalol juda ham qulay mashina. Shu bilan birgalikda demoqchiman. Rulni hamma joyi isiyapti. Bilsanglar, ba'zi mashinalarda bu tepa pasi ishlaydi, bu yon taraflari isimaydi, buni hamma taraflari isiyapti ekan. Juda ham qulay. Issiqqina haydab ketyapmiz. Orqada Odil akam ketyapti. Odil aka, bir og'iz o'zingiz fikrlaringiz bilan o'rtoqlashing biz bilan. Mana o'zingiz qanday his qilyapsiz? Mashinaga keladigan bo'lsak, umuman orqa podvesikadan vibratsiya siltanishida yo'q. Menga juda ham mashina yoqdi. Juda ham yumshoq, shunday zarifatsiya ham yaxshi. Ayniqsa bu mashina orqa podveska orqa odamni olib yurish uchun mo'ljallangan, juda ham yumshoq, har xil negativ energiyalarni o'chiryapti. Endi hozir endi bilamiz, bu mashina orqa o'rindiq uchun, orqada harakatlanish uchun ishlab chiqarilgan. Endi orqada o'tirib harakatlanib turamiz. Odil akam bizni ozgina aylantirib keladi. Ana mana mashinani parkingga qo'yishim bilan
o'rindiqlar pastga tushirilib, bizi pastga tushishimiz uchun qulaylik qilib beryapti. Mana endi pastga tushamiz. Endi mana orqada harakatlanib ko'raman. Odil akam bizni hadi endi shofyor bo'ladi Odil akam. Biz endi yo'lovchi bo'lamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Bu yerda mana ikki xil uslub yopiladi. Bu yerdan yopsak ham bo'ladi mashinani. Uchkasida mexanik i bu yerda ham knopkasi bor. Bu yerdan yopsak ham bo'ladi. Tugmachasi bor. Mana orqaga o'tirdim. Endi biz bilamiz, bu mashinaga har doim o'tirganda mana anaqa boy ko'rsatganimizdek bitta knopkani bosib hamma yotib oladigan darajada hech kim yurmaydi. Mana eng qulay shu. Juda ham qulay. O'tirdik. Mana harakatlanishni boshladim. Hozir kamarlarni taqib oling. Bu mashinada kameralardan boshqa hamma anaqasi bor. Nima ana kameralardan tashqari boshqa xavfsizlik tizimlari ham bor. Kamera taqmaguncha oldiga ovoz chiqib turaveradi. Xo'p, mana orqada harakatlanyapman. Juda ham qulay, to'g'risini aytadigan bo'lsam, yorug', yumshoq, tinch. Tashqaridagi unaqa ana meni hayotimdan tashqaridagi bo'lgan ovozlarni eshitmayapman. Maza qilib o'tiribman. Kengina kinoni qo'yib olib, sekin uyga qaytaveraman. İşte ana sen çarçap çıkkanımda. Rocket usulünü kollab koyalım. Hazır rocket usulü be. Töre yanım sekundu 100 geçe kaldı deyip kurs attık boyu. Sırası. Adam ki buradan ki emotivleşti başladı. Cüdeyem tez bu maşını. Cüdeyem tez orkada anakası var. Kop getirdi. Orkada neydi, gilemleri o şu yaka bir yaka tekip sel avas çıkarı yaptı. Hakikaten spotladı. Dünyadaki en tez minimalligini 4.5 sekundda 100 ga chiqadi deyilgan. Hadi ko'p qaytarib yordim. Lekin bor gap ekan shu narsa. Mana tekis yo'lda 60-70 km soat tezlikda harakatlanadigan bo'lsangiz, mazza qilib, tinch, qulay, boshqa sizga tashqaridan kelayotgan ovozlarni eshitmasdan harakatlanib, shahar kezib yurishga juda ham zo'r ekan. Juda ham zo'r. Ajoyib mashina. Hozir mana hozir mana o'nqir-cho'nqir yo'lga kiryapmiz. Orqa o'rindiqda o'tirib men o'zimni qanaqa his qilishimni sizlar bilan o'rtoqlashaman. Hop, mana. Kirishni boshladik. Juda mana kirishimiz bilan o'nqir-cho'nqir yo'llarga tushish ham boshladik. Mana umuman bilintirmayapti. Men hech qanaqa o'zimda ana ichimda g'ashim kelib boshqa narsa bo'lmayapti. Mana masalan, chuqurlarga tushganda bilasizmi, boshqa tushlaganda voy, yoqmay ketadi odamga, unaqa emas. Bilintirmayapti chuqurlarni. Mashina. Haqiqatan shovqinsiz tizimi juda ham yuqori darajada ishlangan ekan. Chunki bu yerda ta'kidlab o'tganimdek, pneuma podveskalar borligi so'z isbot bilan bo'lyapti. Bu yo'l juda ham yomon. Masalan, agar Damas pamasida yurib ko'rsa, shunaqa bildiradi bu yo'l. Juda ham notekis yo'l. Ana. Shunaqa gaplar o'rtoqlar. Endi xulosaga o'tamiz. Xulosa qilib shuni ayta olamanki, bu mashinani raqiblari Mercedes-Benz Vito, Kia Carnival Haylimuzin mashinalari, lekin bu mashina o'z bilan birgalikda to'kt bilan yuradi. Shu sababli arzon, qulayliklari, sifatliliklari bilan ham ulardan ancha muncha farq qilib turar ekan. Endi xulosa qilish o'zingizdan. Kommentariyalarda o'zingizlar fikringizni yozib qoldiringlar. Faqat bu mashina narxiga esimdan chiqib qoldi. Narxi 100 ming dollar atrofida. 100 ming dollarga arziydimi yoki yo'qmi? Fikringizni izohlarda kutib qolamiz. Xayr.